Balım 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 dedin. Instagram'da gördüm. Beni gördün balım. Samarkand serialdamız. Beni gördün balım. Baktım başı. Yolun bayla bitti mi taşı? Sen ne kırbal bin bevru taşı? Okuyucularımızdan, dinleyicilerimizden öz ata onalarına bugünkü gün için, bugünkü gün geçe bölgen günler için rahmet eşlerini iltimos qilib qolgan bo'lar edik. Marhamat. Balım, balım, balım dedim. Nima ko'rdim, balım, balım. Nima ko'rdim, balım. Dostlar bilen cevabım aşkı. Bir gün kokan bir gün şaştı. Dostlar bilen cevabım aşkı. Selam aleyküm. Min meleknin hayal başta. Evet. Ana seni unutkenin rast. Min meleknin hayal başta. Ana seni unutkenin rast. Bekar bulsan başımda baş. Sen de kırılar mühber yeah. Bana seni unutmanın rast. Balım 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 dedin. Ne gördün balım balım. Balım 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 dedin. Ne gördün balım balım. Ajoyib lahzalar uchun har birlaringizga o'z minnatdorchiligimizni sozlar nomidan yuksalish loyihasi nomidan bildiramiz. Bolalarga shukr. Integramatimizda 11-chi guruh tomonidan tayyorlangan ustoz haqidagi sahna ko'rinishiga beramiz. Marhamat. Men 11-chi guruh o'quvchisiman. Ismim Amira. Boya esingizda bo'lsa, bekordan gapimni yashanga o'rgating deb boshlamadim. Chunki toki yashar ekamiz, ilm o'rganishimiz shart. Ulamolar aytishadi, beshikdan to qabrgacha ilm izla. Lekin hozir ko'pchiligimiz ko'rib, ba'zilarimiz eshitib turgan narsa bu, hozirgi yoshlarning ilmga bo'lgan be'tiborligi. Lekin ulamolar davrida ilmga bo'lgan muhabbat shu darajada kuchli bo'lganki, hatto ustozlari tik turgan vaqtda o'quvchilar o'zlariga o'tirishni lozim ko'rmaganlar. Chunki ilmga bo'lgan muhabbat ustozga bo'lgan hurmatdan boshlanadi. Endigi navbatda 11-chi guruh lider qizlari tomonidan shu mavzuga doir sahna ko'rinishlariga beramiz. Thank you.
Salom, rahmat, o'tiring. Xo'p. Bugungi sizlar bilan o'tadigan mavzuim juda ham qiziq. Hamma mavzuga qarasin. O'simliklarning rivojlanishi ekan. Demak, 13-paragraf, 69-bet. O'shani nima qilyapsiz? Ko'rmayapsizmi? Olmay telefoningiz mumkin emas darsga. Amina, uyga berilgan vazifani bajardingizmi? Menga berilgan vazifangiz yoqmadi. Qilgim kelmadi, qilmayman. O'quvchilar, bu qanaqasi? Men sizlar uchun foydali bo'lsin deb ertalabgacha uxlamasdan ma'lumot yig'ib chiqdim. Siz bo'lsangiz bee'tibor bo'lib o'tiribsiz. Shunga o'quvchiga hurmat. Ustoz, shu berayotgan darslaringiz nima keragi bor bizga? Hozir kerak bo'lmasligi mumkin. Lekin kelajakda siz uchun har kuni o'tilayotgan fan mavzu kerak. Ustoz, gapirishga qo'yasizmi yo'qmi? Shu yerda ham tinchlik yo'q. Men o'zimni Ustoz, boyadan beri gapirmoqchisiz. Ko'ryapsiz-ku, foydasi yo'q. Shu, olib qo'ying dedim sizga telefoningizni. Siz kimsiz? Menga bu yerda turib olib buyruq beryapsiz. O'qituvchining hurmati yo'qmi? Men siz ustozimda ko'rdim. O'qituvchining darsi hurmati bo'lsa, mayli. Qiziq bo'lmasa, kerak bo'lmasa chiqib ketaman, bilganlaringizni qilib o'tirasiz. Qizlar, ustozga hurmat shunaqa bo'ladimi? Men yuksalish liderlar akademiyasida o'qishni boshlaganimdan keyin ustozning hurmatini juda balandligini tushunib yetgandim. Axir biz ustoz biladigan ilmni yuzdan birini ham bilmaymiz-ku. Lekin tilimizga ham erk beryapmiz. Ustoz biladigan narsalarni o'zimiz bilmasdan qanaqasiga tilimizga ko'p erk beramiz. Axir ilmdagi baraka ustozning roziligidan bo'ladi-ku. Ali razallohu anhu aytganlar, menga bitta harf o'rgatganga men qul bo'laman deganlar. Bitta harf ularga shuncha narsani o'rgatgan ustozlarga qanaqasiga bunaqa munosabatda bo'lamiz? Qizlar, lekin rostdan ham o'shib yubordik. Men ketdim, ustozni chaqirib kelaman. Bizlarni kechiring, bizlar xatoyimizni tushunib yetdik. Boshqa sizni behurmatlik qilmaymiz. Ustoz, bizlarni kechiring, biz duolaringizsiz kelajakda yaxshi inson bo'la olmaymiz. Ustoz, sizlarni bitta duo qiling, biz sizni duolaringizsiz yuksalmaymiz. Ustoz, yaxshi deb.
ilmni barakasi ustozni duosida ekanligini bilgan har bir o'quvchilarimiz o'z ustozlaridan har kunlik duo olish vaqtida. Endi ustoz o'zingizni duo qilasiz degan gapni aytasiz. Qanday odam yotir. Amin. Alloh Allah'ım kim diyor diye azizler yapsın, mükerremlerden, mukarremlerden kısın. Atanlarız, ustazlarız, umurlarımız olsun, hayırlı barakat etsin. Bunlar da oda bile hızlatlarım, doğrularım, barışlarım, nesil etsin. İki dünya diyeyim, sizler de uluklar genelse ilim buladı. Allah'ım ilimler ziyada kısın, yüz yüze gündür ziyada kısın. Hasallallahu Teala. Allah'ım. İyi bereket etmemizler. Selamun aleyküm. Rahmet. Rahmet. Çok hürmetsiz bunlar. Bu arada daha sonra devam ettirebilirim. Şey yapamam ya. Yapamam ya. Muhammed Sıfahin şu an okuyor. Öz okulçularına hakiki lider böyle yükselişimizde sebepçi bölgen. Milletini ilim ile birleştirgen ustazımız Muhammed Ali Eşangalı. Assalamu aleyküm. Bizler yaş yoş liderlerden, yoş liderler tomonidan arzimasayam sizga sovg'amizni qabul etdik. Ey rahmat, salom. O'zim chiqardim. Harvard Universitetining o'qishni bitirgan o'quvchilari o'zidan keyin o'qiydigan talabalarning o'qishlari uchun fond tashkil qilishgan ekan. Bizni Harvard tizimi asosida tashkil qilingan liderlar akademiyamizning bitiruvchilari ham xuddi mana shunday o'zlaridan keyingi yosh liderlar uchun yuksalish liderlar akademiyasining kitobxonasiga mana shu kitobni o'zimizdan esdalik sifatida qoldirmoqchimiz. Ustoz, qabul qilib olasiz. Qadrli ota-onalar. Biz sizlarni ko'rib turganimizdan bahoyat xursandmiz. Mana shu yuksalishni takshikib qilgan Muhammad Ali Ishonqulov ustozim, sizni 8-chi guruh qizlaridan juda ham xursandmiz va mana shu qisqacha bo'lsa ham sovg'amizni qabul qilishingizni so'raymiz. Filialini tashkil qilganingiz uchun bizlarni mana shunday ulug' inson qilib yetkazganingiz uchun sizga ham sovg'amizni taklif qilamiz. Marhamat. Shavkat ustoz, bizlarni o'z qizingizdek ko'rganingiz uchun, bizlarga mehr berib, motivatsiya berganingiz uchun sizga ham kattakon rahmat aytamiz. Sizning guruh Bibi xonim qizlaridan sizlar ustozlar uchun hammangizga minnatdormiz. Rahmat. Rahmat kattakon har birlaringizga. Yuksalish liderlar akademiyasining o'zining ichki tartib qoidalari mavjud. Ya'ni tik turgan holda suv ichish bu mutlaqo cheklangan.
Yoki ustoz doskani turib tozalashlari bu umuman bizning qadriyatimizga to'g'ri kelmaydi va shu lahzalarni biz sizlarga chiroyli videorolik shaklida tayyorladik. Tomosha qilasizlar, marhamat. Chiroyli yetkazib berildi o'shalarimiz tomonidan. Endi gramatimizda 8-chi guruhimiz bizga ajoyib sovg'a shaklida sahna ko'rinishi tayyorlabdilar. O'shanga beramiz, marhamat. Thank you.
Ha ha, isimden. Aha. Ha, ben de gelin. Ay kızım, ben seni Allah kaçan getirgen var. Özün yakışı mı sen? İşlerin yakışı mı? Yaksa Aycan yürüyün getirdim. Üç bu kıskaca sahne görünüşümüz bilen biz nima demoqchimiz? Yakınlarınızın kadirge yetişiniz, onların yakışı görüşünüzü anglab isbot etişiniz, onlarını malum müddetge yo'qotishingiz. Yoki yo'qliklarini his qilishingiz shartmi? Oilangizni, yaqinlaringizni vaqtida qadrlang. Ularga bo'lgan muhabbat va hurmatingizni hoziroq izhor eting. Vaqt oqar daryo. Yaqinlaringizni bir kuni xafa qilish uchun ham topolmasligingiz mumkin. Bu sahna ko'rinishimiz sizlarga oz bo'lsa-da ibrat ulashgan bo'lsa, 8-chi guruh qizlari navbatimizda 12-chi guruh tomonidan tayyorlangan ota haqidagi ajoyib nutq va videorolikka beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Sizga bir savolim bor. Hech otangiz yig'laganini ko'rganmisiz? Yo'q. Yo'q, albatta, men ham ko'rmaganman. Otalar yig'lamaydi. Ularning hayotida yig'laydigan, yig'lashga arzigulik narsalar bo'lmaganligidan emas, bo'lmaganligidan emas. Ular qalban yig'lashadi. Ichida yig'lashadi, og'rinib, o'rtalib yig'lashadi. Ulug'larimiz aytadiki, agar bir bola ota-onasini ranjitib qo'ysa, ona qancha qarg'asa ham, ichida bolam deydi. Ota bir marta ranjitsa, juda qattiq ranjitadi. O'shaning uchun ota-onamizga mehrimizni oshiramiz, ranjitmaslikka harakat qilamiz. Biz otamiz qanday tarbiya berayotganligini bilmaganligimiz uchun biz ularga ularni tushunmaymiz. Bizga ular zulm o'tkazayotganday, bizni yomon ko'radiganday tuyuladi. Biz hozirgi video orqali tarbiyani qanday yo'l bilan berishni video orqali o'rganib olamiz. Hammaga rahmat. Kim kaldı da? Otasından her dönem narazı bularken. Sivetti uçurduğun mu, çırağda uçurduğun mu, nege sivetti akı koyasan, nege keç gelesen, nege onu vakti de koymadın, nege eşi gık gık kıladı, onu yağlap koymadın. Bir günü iş kıdırıp, saval cevapki barış gereği bu kapıda, iş bir uçular, bir az gibi sohbet kılıp. Otası gitme, otası sohbet ki bari yapan bugün. Nasıl olsa sohbetten olsam işe giremem dese, otası. Mayli, suhbatga borasan, boshqa qilasanmi? To'g'ri borib, to'g'ri kelgin. Endi ma'lum bir ishxonani ichidan kirib, bir qarasa suv oqayotgan ekan. Bu yerda suv oqayotdi, o'chirib qo'yibdi. Biroz yurib qarasa, yana bir nima, uni ham tuzatib qo'yibdi. Bir qarasa, bir joyda svet yorib turgan ekan. Uni o'chirib qo'yibdi. Yo'llarga borib, endi o'rganib qolgan otadan dakka eshitib, dakka eshitib. Keyin boyagi savol-javob bo'ladigan xonaga kirib suhbat bo'ladigan xonaga kirib, assalomu alaykum. Men falonchi, falonchi bilan suhbatga keldim. Siz ishga olindingiz. Nega desa, biz shu imtihonda o'sha darvozadan kirgandan boshlab qo'yganmiz. Qanchalik mas'uliyatli, qanchalik tejamkor, boshqa sinov oldik sizni kelganingizcha. Sizdan oldindan bir 50 tasi keldi, ammo ular u suvni o'chirmadi, uchiroqni o'chirmadi. To'g'ri g'unday kirib keldi. Siz ularni o'chirdingiz. Barib bola ishga qabul qilingandan keyin otasini oyoqlariga yiqilib rahmat aytdi. Biz ota-onamiz qanday tarbiya berayotganini bilmaymiz-da, o'shaning uchun hurmat qilmasligimiz mumkin. Lekin bir kun kelib tushunamiz, chunki otani o'rniga biz ham chiqamiz. Hammaga rahmat.
Bana şöyle oturgan aziz ustozlarım, otanalar ve bitiruvchi liderler. Assalomu alaykum, havangizga, qadamlaringizga hasanot. Tört oy oldan haqiqatan ham aniq hayotga aniq maqsadlarim yo'q. O'ta dangasa. Vaqtimni behuda ketkizib, nafsimga qul edim. Nafsimga qul edim. Do'st, men gapdir. Kitob o'qi, ilm o'rgan, o'z ustingda ishla. Hayotga aniq maqsadlaringni qo'y deb menga juda ko'p nasihatlar aytardi. Yo'nalishlar ko'rsatardi. Men unga unchalik ham parvo qilmasdim. Bir kuni o'tirib o'zimga savol berdim. Bu dunyoga men nima uchun kelganman? Vazifalarim nima? Vazifalarim nima va do'stlarimdek nimaga bel olmayapman? Do'stlarimdan nima kam deb o'zimga savol berdim shu tarzda. Va tushunib yetdimki, insonda ilm hayotga qanchalik kerakligini tushunib yetdim. Bir kuni kitob o'qiydigan atrof-muhitimga qaradim. Kitob o'qiydigan va öz üstünde işleydigan dostlarımga qaradim. Qanchalik o'zgarganini, foydali va natijalarini ko'rdim. Shunga men ilmga ozgina qiziq uyg'ondi menga. Bir kuni do'stim aytib menga Muhammad Ali Ishonqulov ustozimni YouTube va TikTok sahifalarida menga ko'rsatdi. Men bu kishiga ustozimga juda ko'p minnatdorchiliklarni aytaman. Meni shu katta hayotimga o'zgarishlar kiritdilar. Va shunga men YouTube'da trening va ma'ruzalar ko'ra boshladim. Az bizdan kitob o'qishni boshladim va öz ustimda ishlashni boshladim. Bir kuni do'stim yuksalish loyihasi ochilganligi haqida menga ma'lumot berdi. Yuksalish loyihasi ochilganligi ma'lumot berdi. Juda qiziqdim darsga. Darsga o'qishga taklif qilishdi. Asta-sekin undan o'qiy boshladim. Birinchi haftadayoq o'zgarishlar menga juda katta bo'ldi. Va ustozlarimga minnatdorchilik bildiraman. Juda katta o'zgarishlar bo'ldi menga. Men asta-sekin bilan o'z ota-onalarim, oilamga va yaqinlarim, do'stlarimga, ustozlarimdan o'rgangan ilmlarimni ayta boshladim. Inson shunday ekanki, olgan ilmlarini birovga aytsa, qanchalik o'zini quvonarkan va baxtiyor his qilarkanda. Men shunga juda qiziqdim. Ya'ni men ustozlarimdan mehribonchiliklari, bizga bergan o'ta mehribonchiliklari va bizga bergan ilmlarini o'rgatganligi sababli men ham xalqqa, jamiyatga foydam tegishini o'ylab, shuni ko'zlab muallimlik kasbiga Alloh taolo meni loyiq qilsin. Muallimlik ya'ni ustozlarimga o'xshagan muallim bo'lmoqchiman. Hayotda maqsadlarim shunaqa. Oz vaqtda xalqqa, jamiyatga foydam tegishni xohlayman. Va shu munosabat bilan ustozlarim meni shu katta yo'nalishlarga sababchi bo'lgan Muhammad Ali Ishonqulov va yuksalish loyihasi mentorlar, koordinatorlar va barcha dars beradigan ahli ilm odamlariga juda katta minnatdorchilik bildiraman. Meni hech bilmagan Muhammad Ali Ishonqulovni bitirganlari bor. Hech bilmagan bitta odamni yaxshi yo'nalishga ketkizgan, yaxshi yo'nalishga borayotgan bo'lsa, biz vaqtimizni bekor o'tkazmagan ekanmiz deb gaplari bor. Men ham shunga meni hech bo'lmasa bitta meni yaxshi tomonga o'zgarganimga sababchi bo'lgan ustozlarimga katta ko'p rahmat aytaman. Salom. Bolam deb, chaqam deb, umri adog'im, mehnatda yorilgan qo'li qadog'im, ishongan og'imdir, suyangan bog'im, otam davlatimdir, onam jannatim. Assalomu alaykum barchaga. Barchangizdagi Mirziyev Ulug'bek 14-chi guruh lideriman. Hozirda o'smir yoshlar, qizlar, o'g'il-bolalar mediada ko'p o'tiradi, Instagram, Telegramlarda. O'shanga chiqqan video bor edi, ko'rib qoldim. Bir bola onasiga qarab baqiryapti, qo'lini manamday qilib silkitib. "Sen jim tur" deb baqiryapti. Rostini aytsam, o'sha videoni ko'rib, tuklarim tikka-tikka bo'lib ketdi. U bolani endi qanday ta'riflash o'zingizga havola. Men aytmoqchimanki, odatda onani volidam deydi, otani esa padre buzrug bor deydi. Bizni dunyoga keltirib, hech kimdan kam qilmasdan, yedirib, ichirib, voyaga yetkazibgina qolmasdan, boshimizga quyosh yangilib, nur taratib turgan ota-onamiz bor. Allohga shukr, biz ota-onamiz borlarki, shu yergacha keldik. Ota-onamizni yordamlari bilan bu yoqdan siljib ketamiz.
Men Yükseliş Liderler Akademiyasiga kelib bir narsani tushundim. Bu yerda ota-onalarga bo'lgan hurmat haqida ko'p gapirisharkan, da'vat qilisharkan. Ko'z o'ngimda bo'lgan narsa bir bola o'zim teng. Hech qachon otasiga otajon sizni yaxshi ko'raman deb aytmagan ekan, qo'ng'iroq qilib aytdi. Shu misol barchangizda va butun O'zbekiston xalqidan iltimos qilardimki, shu yuksalishga kelib farzandlaringiz hech bo'lmasa mana shu ota-onalarga bo'lgan hurmat haqida bilim olsun. Biz yuksalish qiydigan o'quvchilar inshaalloh jannatda ota-onamiz boshlariga tosh kiydiramiz. Barchangizga katta rahmat, salomat bo'ling. Rahmat sizlarga ham, barakat toping. Endi raqibimizni 12-chi guruh tomonidan tayyorlangan ajoyib hazillar ketma-ketligiga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, yuksalishga kelib. Menga o'xshab o'sib ketganlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, yuksalishga kelib. O'zbek ganlar. Здравствуйте, дорогие друзья. Мен тек өзбектік қапрашыны бөрәсіз ме? Әді, Мұрат, тіншілік ме? Тіншілік, тіншілік. Әшіма дейіз ме? Хар бір килограмм озған ұдамға 500 мингден пүл бәрі отған екен. Ve 83, 84, 81, 86, 87. Sen geldin abi oldu. Min biznes bile yapan aga. Hanaka biznes. Biznes bu. 10 bin marata ve yuraman. Minge 3 bin sum veredi. 3 bin sum ne var herhalde? Büyükte telefon bu bak ya. Hala ventilatörde yakan bu. Ventilatörde yakan bu. Assalamu alaikum. Biz kulun ahlik bilen başta aldık. Demek kulun köçedeki yiğitler. Akamga aytaman sizlarni. Akamga telefon qilaman. Alo, aka, tez kelingda. Meni bu yerda o'riyapti. Akam kelyapti. Aka bola meni urdi. Ko'rdingmi aka? Mana narsa qaldaga bo'ldi, hovuzga emas. Ob geldin mi? Ob geldim. Ob geldin mi? Bom, yana opki. Ye, hatta sahnaga ham chiqib oldik-a. Ha, oxiri bir salom qo'shib oldik. Ha. Hozir qarang-da, qarang. Men shu yuksalishga dars beraman-da o'zi. Aha. Shu yerda bitta sarvaga degani bor-da. Ha. Faqat bitta narsa o'tib qo'yapti-da. Men oyligim kamayib ketyapti. Shuni tagiga suv quyayapti. Tagiga suv qurib quritish kerak-a? Ha, tagiga suv qurib quritish kerak shu odam. Ustoz, keling, yaxshi suv qo'ymaymiz. Nimaga? Suv qo'ysak, qurish o'rniga ko'karib ketsa nima qilamiz? Ustoz, labbay. Qarang, yaqinda internetda bitta video ko'rdim-da. Aha.
çıroyli fark ega bo'lishni istasangiz sport zaliga keling deb yozilgan. Aha. Keling biz ham mana shu narsani bolada ko'ramiz. Bo'ldi ketdik. Bizda ko'ramiz keyingi soatda ko'rinishi yuksalish tibollari karatega borganda qanday bo'ladi. Lazer? Ay, ishtaga. Boryapman-a. Agar bir bunaqa usullar ko'rsatib bera olasanmi? Ko'rsatib beraman. Ko'raylik-chi, nima ko'rsatasan? Mana bu baklavashkani kallangizga qo'ysangiz, men tushiraman anju. Shuni. Ha, tepilmoqchi. Ha, tepil. Biroq turing. Watch out. Ana ko'rdingiz machda. Men ham truk ko'rsata olaman. Siz qanaqa truk? Sizni o'zingizni yiqitaman. Yo'q. Qara. What? Tegdimi? Tegmadi-ku. Tekkanda aniq yiqilardingiz lekin. Bizda keyingi sahna ko'rinishi muzokara darsini juda ajoyib o'qigan bola. Bola aytgani qilinglar. Yaxshi o'qinglar. To'g'ridir. Yomonni qilyapsan. Xo'p. Kim nima tushunmayapti? Ye! Ye! Mana PUBG o'ynayotirdimi? Voy! Qam telefonga. Dadasiga telefon qilamiz. Hozir dadangga aytib beraman seni. Quloqsiz bola bo'lib boryapsan. Ustoz aytmay shu dadamga 100 ming beraman. Ye? Dadangga aytib beraman deyapman. Bo'lmaydi, dadangga aytib beraman. Ustoz aytmay 200 ming beraman. Ya, tamam dadangga. Dadangga yarimini aytib bermoqchiman. Ustoz 500 ming beraman aytmang. Bola, o'zi PUBG yomon o'yin emas. Faqat Katiga rahmat. Ozgina bo'lsa ham qalbingizga iliqlik ulash maqsadida sahnaga chiqqandik. Menimcha oz bo'lsa ham mana shu narsani amalga oshirdik deb o'ylayman. Kerak azizlar, hozir mana shu yerda o'tirgan insonlar bilan birgalikda bir ajoyib flashmob o'ynash niyatdamiz. Mana shu yerda o'tirgan insonlar O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston qahramoni Abdulla Orifni she'rini bilsalar kerak. Hammamiz birgalikda jo'r ovoz bo'lib aytamiz. Bilganlar birgalikda bizga yordam berasiz degan umiddamiz. Yurtim senga she'r bitdi bu kun. Shoirlar o'z yurti uchun ular she'ri uchdi ko'p yiroq. Bir o'lka bor dunyoda biroq faqat ojiz qalamim mana. O'zbekiston vatanim mana. O'zbekiston, O'zbekiston, O'zbekiston. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bugungi tadbirimizning nihoyasiga yetib keldik. Endigina vatanparvarlik qismiga o'tamiz va o'quvchilarimizni 3 oylik kurslarini muvaffaqiyatli tugatganlari bilan ularni taqdirlash marosimini boshlaymiz. Ustozlar, ruxsat bilan. Marhamat.